Sog'inchlardan iborat hayot, kutib yashash lahzalaridan, mening umrim g'amgin bir bayot, yuragimning lavhalaridan. Ko'ngil, mehr, muhabbat, orzu, umid, armon, istirob, sog'inch kabi tuyg'ular yashaydi unda. Sog'inch sohillarida bugun ham siz kutgan, siz sog'ingan ijodkor bilan uchrashamiz. Inson doimo kimgadir kerak bo'lib turish kerak ekan va kimgadir kerakligini anglab bilib turish kerak ekan. Eslayman bolaligimni, ota-onam, bobom, buvim, mahallamdagi qariyalarni, maktabdagi muallimalarimni, muallimlarimni. Hali agar xotiram pand bermasa, rahmatli Husniddin Sharipovni bir she'rlarida shunaqa satrlar bor edi. Hayotimdan roziman, ammo rozimikan mendan hayotim. Ketyapman deb bilib olganimda xayolimda hozir kelamanu oldingiday otam, onam, bobom, buvilarim quchoq ochib kutib olishadi. Kelsam ular yo'q. Endi san'atkor bo'lganim uchun ko'zimga o'sha darvozalar ham, derazalar ham ular ota-onam, bobom, buvilar yo'qligidan hayratga tushib, hayron bo'lib lang ochib turgandek tuyuladi endi. Tuni bilan mana otaxonada yurib chiqdim. Xayolan ulug'larim, otam, onamlar bilan suhbatlashdim xayolan. Pensiyaga chiqqanimdan keyin o'zimni sog'ligimni tiklash bilan ovora edim. Bu ham bir ishda. Bu ham bir ishda. Keyin bir yil bir yarim yildan keyin sal sog'ligim tiklandi shekilli. Yolg'iz bo'lib qoldim. Uyimga sig'may qoldim. Bir nimalar qilgim keladi. Xayolimda hali ham tog'ni bursa talqon qiladigan yigitdayman. Keyin sog'inch boshlandi. Onam rahmatlini allalarini eslayman. Onam rahmatli menga aytgan allalarini eslolmayman. Men chaqaloq bo'lganman. Lekin onamni singlim Zulfiyaga aytgan allalarini uni his qilaman. Lekin o'zim onamday aytgim keladi ohang bilan, lekin ayta olmayman. Ikki dunyoda ayta olmayman. Hozir onamni havolar quloqlarim ostiga jaranglasa, o'sha yoz Buxoroda bilasiz jazirama issiqlar bo'ladi, ko'chalarda hech kim qolmaydi, saraton deydi, boshqa deydi, ko'chalarda hech kim qolmaydi, oftob, oyog'ini yerga qo'ysang, biz paytlarda yalang oyoq yurardik, kambag'al bo'lgan ekanmiz hammamiz, oyoqlar kuyardi. Shu singlimga aytgan allalar esimda. Bazan o'tirib xayolatga berilamanda, men
Nima uchun san'atkor bo'ldim deyman o'zimga o'zim. Balkim shu onamni allalari menga ta'sir qilgani birinchi qadam bo'lgandir. Birinchi urug' o'shanda sepilgandir balkim. Buxoroda 66-yil stadionda Komiljon Otaniyozov rahmatli, Tavakkal Qoirov, Faxriddin Umarov ko'plab shular boshlig'i san'atkorlar borishgan. E'lon bo'lgan. Endi pul yo'q, bilet olamiz, bitta bilet balon pul, choy qo'shilar qo'liga chiqib ketgan. Men 10 yoshar bola shunaqa san'atga mehrim ulug' ekanki, ertalab 7 soat 3 kunduzi 3 bo'ladigan konsertga ertalab 7 stadionni haligi tribunalarni ko'tarib turadigan o'zini nimalari bor, oyoqlari bor, betondan qilingan. Har joyda o'sha betondan qilingan oyoqlarda kabel o'tgan, haligi projektorlarni yoritish uchun kabel ham tunika bilan o'ralgan. Shunga tirmashib chiqibman. Qarang endi, san'atga bo'lgan muhabbat. Ertalab 7 nima uchun hech kim yo'q deb biletim yo'q. Tepaga chiqib bunaqangi haligi yog'ochdan qilingan, rekadan qilingan o'rindiqlarni tegiga kirib, tegi beton. Yashirinib yotibman yosh bola o'sha yerda. 6 soat yotganmi, 7 soat yotganmanmi? Keyin odamlar qirg'izilgandan keyin sekin chiqib olganman. Lekin 10-15 kun shunaqa uyqum qochib yurgan halovatim, man Komiljon Otaniyozovni ko'rdim. Man Faxriddin Umarovni ko'rdim. Man Tavakkal Qodirov o'zlarini ko'rdim tirikligini deb qarangda endi. Kim bobom, onamni otalari, man buni bu bobomni hazrat bobomni ko'p gapirganman. Qancha gapirsam ham shuncha kam deb bilaman. Chunki bu kishi o'sha Buxoroda qizil bosqin bo'lgan paytda 27 yoshar yigit bo'lganlar. Samarqand va Buxoroning ilg'or madrasalarida o'qib hujjat olgan yigit bo'lganlar. Ya'ni bu qizil mafkura o'zini mafkurasini, o'zini insonlarni yaratish uchun butun ilmi bor odamlarni yo'q qilgan o'sha paytda. Kimni puli bor bo'lsa Eronga, Turkiyaga, Afg'onga, Chinga qochib ketishgan o'sha odam. Bobomga o'xshagan odamlar, yo'q biz harf tanimaymiz, biz batrak deb nazar nog'ir ishlarda yurishgan. Bobomni o'sha do'stlari kelardi, o'shalarni suhbatlarini tinglab, o'sha payt tushunmagan bo'lsam ham tushuntirib berishgan, qolganini hozir eslab mag'zini chaqayapman. Bobom ma'lum bir baytlarni, to'rtliklarni ko'p takrorlashni yaxshi ko'rardilar. Shu o'rnashib qolgan. Aytardilarki, bobomni do'stlari ham o'zariga o'xshagan suxandon odamlar, ziyoli odamlar. Eski tarbiya olgan odamlar. Ular arab alifbosida yozishardi. Banodon xamusham, badono sherxonam. Kinodon hamon ustu, dono mag'zi jonam. Ya'ni ma'nosi. Nodonga xomush turay, donoga she'r aytay. Kinodon o'sha-o'shayu, dono meni jonimni mag'zi. Yoxud aytardilar. Ba'das vafot, turbati mo bar zamin majo. در سینه های مردمی دانا و مزاری ماست. وفاتتان سون بزده قبرمزنه یه روزده قدر من اهل دانشده قلبده بزده قلبمزده دلر. یا خود یاشلرگه بز یاشلرگه ایتردلر تربیه تعلیم برگنده نشنوی گرپند پیران را بجان هرچه آیت بر سرت از خود بیدان. یعنی کیکسلرنی یاش و روغلرنی پند نصیحتنی جان و دلین بلن تینگلمسن نه اینکه باشین که نه که باشین که کسی نوزین نم بل یا خود کستومیس و یز قدم زمان ده با حالی مطا چرایلی قمت با قمت با قمت آلرنی سکنا دی شرکن کستومی سکنا نخواهد کرد قدری کست بلند qimmati odam fuzun kasbul maoni mekunad. Bu
suqnodan qimmatbaho suqnolardan matolardan tikilib kiyilgan kostyumlar qadringizni baland qilmaydi. Odamzodni qadrini baland qiladigan narsa bu kasbi bilan ma'naviyatidir dedilar. Bu gaplarni 50 yil oldin eshitganmiz. Ma'naviyat degan gaplarni. Ha. Endi o'sha suhbatlarni eslab sog'inasiz. Sog'inamiz. Men shunday xursand bo'ldimki, bu sog'inch sohillari degan ko'rsatuvga sizni taklif etmoqchimiz dedinglar. Telefonda xursand bo'ldim. Ko'zimga yosh og'im keladi. Yaxshi ma'noda. Bu kuchsizlikdan emas. Bu kuchsizlikdan, bu kuchsizlik yoshlari emas. Shu azizlarni sog'inganimdan. Mana TTX deyishardi, Toshkent teatr va rassomchilik instituti, Ostrovskiy nomida edi. Men o'sha institutni bitirganman. German Lapatin ko'chasida hozir ustoz Yunus Rajabiy nomidagi ko'cha bo'lgan. Shu institut biz o'qigan institut buzilgan hozir. Ikkita korpusi qolgan, uni ham chiroyli qilib oyna bilan ta'mir qilishibdi, lekin o'quv korpusi buzilgan. O'quv teatri buzilgan. Maysalar ekilgan kanada kirin deymizu o'sha to'tirib ko'p ustozlar o'tib ketgan. Xayolan ular bilan suhbatlashaman. Ko'zimda tug'ilgan savollar bo'lsa shu savollarga ulardan javob olganday bo'laman. Ustoz Abdurahim Sayfuddinov, men Arsen Fayzullayev Ismoilov shogirdlariman. Men sizga maqtanmoqchiman sababki bizni kursimiz Arsen dekani shogirdlari birinchi qaldiroshlarimizdan biz. 73-yil kirib, 77-yil bitirganmiz. Mani kursdoshlarim O'zbekiston xalq artisti farg'onalik aktyor mashhur aktyorimiz Muhammad Soliy Yusupov. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artistlar Mahmud Ismoilov, Matyoqub Machonov, Hoshim Arslonov, radio rejissyorlar marhum Abduvohid Do'stmuhammedov, rejissyorlardan televideniyada umr o'tgan Mirtulab Mirkobolov, radio rejissyor Rustam aka Rasulov, juda ko'pchilik. Mana yosh tomoshabinlar teatrida Venera Safyanova bizga ko'pchiligimiz. Yaxshi ham shu Arsenakada o'qigan ekanmiz. Arsenakam Ismoil umrlar uzoq bo'lsa 80 dan oshdilar. Marhum Vladimir Petrovich Volochik, marhum Nazira Aliyeva O'zbekiston xalq artisti professor, marhum ustozlar Muhsin Halilovich Qodirov, Toshpolat Tursunovich Tursunov. Qarangda, bularni eslamay bo'ladi. Hamid Abdullayev, Abdullayev, Tursunboy Isroilov, Mamajon Rahmonovich Rahmonov, ularni farzandlari Gulshahnoz Mamajonova. Endi keling, eshitga o'tding, bir ikkita hangoma aytib berasizga. Voy xudoyim, men bir narsani aytmoqchimanda, sog'inaman o'sha kunlarni, o'sha insonlarni qo'msayman. Men yoshlarga bir ikki og'iz gapirmoqchiman. O'zimni xulosalarimdan kelib chiqib. Biz o'sha paytda sho'xlik qilib, hammasini o'qiganman ustoz domla deb. Garchi 15%ni o'qiganmizmi, choragini o'qiganmizmi. Baholarni olib ketib yurganmiz, ular bizni yaxshi ko'rardi. Lekin baribir oxir-oqibat o'zimiz tushunib yetganmizki, biz xato qilgan ekanmiz. O'sha paytda vaqt bor edi, o'qish kerak ekan, bilim olish kerak ekan. Chunki biz baribir aylanib ot qozig'ini topadi degandek aylanib o'sha teatrda vaqt topib tunda uyqumizni harom qilib o'sha kitoblarni o'qishga majbur bo'lganmiz. Shuning uchun o'qish kerak vaqtida. O'qish kerak vaqtida. Domlani aldash kerak emas.
Tog'ar Ilhomish Islom, rahmatli domlam. Chet el adabiyotidan dars berardilar. Ertaga imtihon u kishidan. Men hech narsani tayyorlamaganman. Yotoqxonaga kelib apil-tapil bitta bilet, uchta savol tayyorladim. Buni qarang. Xuddi yolg'on ishonmaydiganlar ham bo'lishi mumkin. Ertasi kuni borib shunday biletni olsam, o'sha men tayyorlagan biletda tushdi-da. Tez javob berib bo'ldi deb ay bilan o'g'lim. Beshga jindan yetmadi-da. Dedilar. Endi men o'sha yerda yo'q bilan besh qo'ymasangiz bo'lmaydi. Men qancha tayyorgarlik ko'rdim deganman, demaganman, sotib olganmanda. To'rt qo'yavering bizga to'rt bo'laveradi deganman. To'rt bo'lardi, uch bo'lmasa, chunki uch qo'ysa stipendiya olmasdik. To'rt qo'yavering bizga to'rt ham bo'laveradi, to'xta deganlar. Hatir. Shu savolga ko'mib tashlaganlar men hech narsani bilmayman. Bor. Bir oydan keyin kelib javob berasan deganlar, chiqarib yuborganlar. Keyin bir oy tayyorgarlik ko'rib kelib javob berganman. Besh qo'yganlar. G'aybulla aka, biz negadir bolaligimiz ko'proq qo'msaymiz, sog'inamiz. Ota-onamiz bag'rida o'tgan betashvish eng baxtli onlarimizga qaytgimiz keladi. Bolaligim Buxoroda o'tgan deyapsiz. Keling, hozir sizni ota-onangizni, o'sha yaqinlaringiz, aka-ukalaringiz xonadoningizga qaytsak. Bilasizmi, bolalikni hamma so'qqomsiz kerak. Men ko'p o'yladimda, shu balki bu xato xulosadir, lekin shu xulosaga keldimki, inson bolaligida beparvo, bolalikda behoy, ota-ona ish bo'lsa qilasiz, muallimlar dars bersa, topshiriq bersa qilasiz, keyin o'yin, kulgu, mol-holga qarash, barak uchirish va hokazolar. O'shanda orzu qilasiz, qachon katta bo'laman, qachon institutni bitiraman, qachon ota bo'laman, boshqa. Hammasiga erishganingizdan keyin pog'onama chiqqaningizdan keyin, ha, 60 dan o'tgandan keyin unda ortizga qarashdi. Bebaho yoshlik o'tib ketdi-ku. Ta qaraysin. Voy, des. Yoshlik unaligi sohilda qolibdi. Siz bu yoq tomonga o'tib ketibsiz. Aqlan tushunasiz bu yoqqa qaytib, lekin xayolan sayr qilasiz. Men Buxoroga bilet olib kelsam, ketaman deb xursand bo'lib ketaman. Buxoroga ketib, lekin Buxoroga bo'lgandan keyin mahzunlik shurg'a bo'ladi. Juda ko'p, 90-95% men bilgan otaxona onaxonlar yo'q. Men ularni tobutini ko'rmaganman. Men ularni tobutini ko'tarish nasib etmagan. Ularni tobuti so'nggi yilga ketayotganini ko'rmaganman. Ya'ni ko'nikmaganman ular vafot etganiga, bu dunyodan ketganiga. Xayolimda ular borsa bu darvozadan bu yo'q, bu darvozadan bu yo'q, bu darvoza. Qiziq voqealar bo'lganda otam bog'bon edilar. Bir kuni kelsam, bir 30-40 nihol olib kelibdilar. O'rik niholi. Shularni ekdilar. Yordam berdim men ham. Bir ikki yildan keyin sekin-sekin hosilga kirdi. Bunday yiltiroq o'rik. Bir chaqiroqda u ham hosilga kirgan bitta o'rik yo'q. Yangi o'sha partiyadan yiltiroq emas. Buni ustiga chaqib ko'rsam, maqsad taxir. Dada dedim, boltani olib shuni chop tashlayman dedim, kerak emas dedim. Ana u qarang dedim, 30-40 zo'r dedim. Bolam tegmang dedilar. Shu bolam bir mag'zi yapsa mag'zini, achchiq chiqsa bittasi, tashlamang, yutvoring. Balkim sizni badaningizda bir kasallik paydo bo'layotgandir, xudoyim tanlo bir shifosini yuborgandir. O'sha borib kuydirar, yo'qotar. Hech esmi, endi hozir bilan hozir otam 61 yoshda vafot etdilar. Janglarda qatnashgan otam. Oyoqlarida askolka bilan keyin. Men 2 yosh o'tibman otamdan yosh. Endi hozir o'sha boqqa borsam yer qimilladi, yangi imoratlar tushdi. Hamma daraxtlar
kesilgan yo'qotilgan o'sha man chopib tashlamoqchi bo'lgan bitta daraxt ikkita sada turibdi. 77-yili 4-iyun davlat imtihonini topshirib 4 olib, shot 4 baho olib tamam, institutni bitirdim. Shunda yotoqxonaga kirsam, rahbarli kursdoshim Saidqulov uch organ uchun xursand bo'lib tuyib, sumdan magnitofon olib kirdi. Lentali magnitofonlar bo'lardi. Men qo'ysam, Sherali Jo'rayevni otam degan qo'shig'i. Joningizga jon bo'lay, jonim qadarman. Ko'nglim g'alati bo'ldi. Madam, bolalar, sizlar choyxonaga borib boshqalamiz degandik. Sizlar harakat qilib yuringlar, men markaziy telegrafga o'tib Navoiy ko'chasiga. U paytlar 15 ta minutiga olardi. Telefon qilib, keyin o'taman dedim kelishilgan joyga. Borib telefon qildim. U ham telefon bizning uyimizda yo'q. 500 metr narida turadigan Kulangiyevlar degan qo'shnimizda. Ular chaqirib keladi, men yana qayta telefon qilaman. Telefon qilsam, onam imtihoning rostdan ham qolmadimi bolam? Yo'q, qolmadi onajon. 10 kundan keyin. Nega 10 kundan keyin? 10 kundan keyin bizning vypusknoy vechir bo'ladi. Shuni o'tkazib boraman desam. Yo'q bolam, endi keldadan og'irlar, 2-3 oydan beri og'irlar, faqat imtihoniga xalal bermagan. Bermaylik deb gapirmayotdik. Keyin yana borasan vypusknoyinga dedilar. Borsam otam haqiqatdan ham mazalari yo'q. Keyin doktorga bordim dori olishga. Ular alohida dori olar ekan. Doktorim sekin aytdi, katta yigitsan endi. Tushuntirdi-da menga. Endi u yillar 77 yillar bu hozir mana may oyida ham tarvuz chiqayapti. Na tarvuz, na handalak bo'lardi, na qovun. Otam shahar etagida 12 km narida nom etadi degan qishloqda tug'ilib, o'sha katta bo'lgan quloq bo'lib kelishgan ekan. 30-chi yillarda. Shu nom etani yo'q Qumrobodni qovunlab kelay, qatta qilaman men uni. Keyin oxiri bordim qidir o'sha qishloqqa. Borsam Sattor aka degan brigadir chiqdi, yig'ladi meni ko'rib. Ne'mat akani o'g'li salom aytdim, ha. Aytdim, dadam shunaqa deyaptilar. Qovun hech qayerda yo'q. Shu nom etan yo'q Qumrobodda qovuni. Bitta qovunim bor, akam uchun o'zim chiqaman. Hozir dedi, kirib ketdi paykalga deb bitta qovun olib chiqib bunday qildi. Undan o'tdi. Hali 10 kun bor edi dedi, o'z ishga dedi. Kim olib keldim? Otam javob berdi. Otam do'qirladi. Ha, mana bu Qumrobodda qovuni. Lekin hali 10 kun bor ekan deb o'z ishga o'g'lim dedilar. Sog'inaman, ko'rsayman o'sha.